Telefondagi filtr eng asosiy filtr bo'ladi. Telefonda filtr qiladigan odamga 2ta maksimum 3ta savol berib qo'yishingiz kerak. Telefondagi filtr odam eng birinchi asosiy sizga eng glavni yoshi muhim bo'lsa yoshini, tilni bilish muhim bo'lsa til bilish muhimligini yoki qanaqadir programmalarni bilish kerak bo'lsa o'sha bilish kerak muhimligini bo'yicha savol berib qo'yasiz. Telefon qilib chiqqanda hech qachon bilingki oyligi necha pul, qayerda joylashgan, yaqinmi uyimga degan xodimlar sizga elchi bo'lmaydi. Birinchi oylikdan boshlagan gapni boshlagan xodim hech qachon sizga elchimaydi. Chunki 1 million, 2 million taklif qotgan bo'lsangiz, boshqa kompaniya sal ko'p taklif qilib ketib qolaveradi. O'shaning uchun oylik faqat birlamchi bo'lsa unda olmagan ma'qul. Telefonni o'zida filtr qilishingiz kerak. Hech qachon filtrga o'tkazgan, telefon orqali filtrga o'tkazgan xodimingizda o'sha e'lon bo'yicha telefon qotgan odam gapirish kerak emas. U savol berish kerak emas. O'sha sizni xodimingiz savol berish kerak unga. Chunki siz filtr qilishingiz kerak. Bo'lmasa u sizni filtr qotgan bo'ladi-da. Kompaniyalarga yozib olgan bir 10-15 ta kompaniyani filtr qilyapti. Bunga borsammi, bunga borsammi, tushunasizmi? Shuning uchun u savol berishiga nima? Yo'l qo'yish kerak. Siz savol berishingiz kerak, uni filtr qilishingiz kerak. O'shaning uchun u savol berdimi, bo'ldi, siz uni yutqizdingiz degani. Tipo o'yin o'ynayapsiz, o'yinda yutqizib qo'ydingiz degani. O'shaning uchun birinchi telefonda eng asosiy 2ta 3ta ключевой sizga eng kerakli savollarni berasiz. Va ключевой savolni berganingizdan keyin o'shandan ptichka bo'ladigan bo'lsa, suhbatga chaqirish haqida aytasiz unga. Telefon raqamini ularni olasizda, suhbatga chaqirish va rezyume tashab berishligi haqida aytasiz. Bo'pti, menga rezyume tashab bering, falon kuni sizni suhbatga chaqiramiz deb shu savol, yani savol berdingiz. Savol bo'yicha 2ta 3ta shu to'g'ri kerakli xodim bo'lib chiqdi. O'shandan keyin qilinadigan ish rezyume so'raysiz. Rasm tashab berishini so'rasangiz ham yaxshiroq bo'ladi, chunki siz kutgan tipajdagi rasm bo'lmasa ham уже o'sha bilan ham filtr qilinadi. Masalan, bizga sotuvchi kerak, lekin bizga qaddan semiz bo'lsa, уже bizga unga to'g'ri kelmaydigan bo'lsa, уже filtr qilishimiz kerakda. Yoki qaddan tashqari og'zim, qaddan tashqari misol uchun pakana bo'lishi mumkin, yo'q hali yosh bo'lishi mumkin. O'shaning uchun sirasi bizada misol uchun rezyumini rasmingiz bilan tashlang degan talab qo'yamiz. Bir xillar rezyume nimaligini tushunmaydi, tashlamaydi, o'zi filtr sizga. Bunaqa odam vobshe kerak emasda, rezyume degan darajasi shunchalik past bo'lsa, ertagisiga qoyilatib nima savdo ham qilib bermaydi. Qoyilatib o'rgatgan narsangizni o'rgana olmaydi. Nimaga? Saviya degan narsa ham bor-da. 5-sinfni bitirgan bilan 10-sinf bitirganni ham farqi bo'ladi-ku. Bir xil 9-dan keyin chiqib ketgan, hech narsa o'qimagan. Rezyume nima deganini eshitmagan odamga yana nimani qilishingiz mumkin. Ikkinchi eng asosiy narsa rezyumeda ko'pchilik agar ko'pirtirishga harakat qiladi. Real bo'lmaydi, mani lish-bishga olsin deydi-ku. Nima qiladi? Ko'pirtirib yozadi. Men uni qilganman, buni qilganman, buni o'limdan bular keladi deb rezyumeda sizga bomba qilib tashab berishi mumkin. O'shaning uchun ikkinchi filtr rezyume orqali filtrlash. Rezyume orqali filtrlaganingizdan keyin ularni birlamchi suhbatga chaqirasiz.